Navbatdagi lavhamiz ham O'zbekiston Respublikasi prezidentligiga nomzodlarning targ'ibot tadbirlari xususida. Xalq demokratik partiyasidan ko'rsatilgan nomzod Mақсуда Ворисованинг Сурхондарё viloyati bo'yicha ishonchli vakili Denov tumanidagi saylovchilar bilan uchrashuv o'tkazdi. Hozirgi lavhamiz shu haqda. Denov tadbirkorlik va pedagogika instituti binosida O'zbekiston prezidentligiga ko'rsatilgan nomzod Mақсуда Ворисованинг ishonchli vakili, Xalq demokratik partiyasi viloyat kengashi raisi Alisher Pardayev tumanidagi saylovchilar bilan targ'ibot uchrashuvini o'tkazdi. Tadbir avvalda ishonchli vakil ishtirokchilari nomzod Mақсуда Ворисованинг tarjimai holi, mehnat faoliyati hamda uning saylovoldi dasturida belgilangan asosiy vazifalar bilan tanishtirdi. Jumladan, dasturda sharoiti og'ir oilalarni ijtimoiy turar joylar bilan ta'minlash, aholining daromadlariga qarab tabaqalashtirilgan soliq tizimini joriy etish, oziq-ovqat mahsulotlari narxlarini shakllantirishda davlat va jamoatchilik nazoratini qat'iy o'rnatish, oliy ta'limda grantlar sonini oshirish kabi muhim va xalqchil vazifalar o'rin olganligi ta'kidlandi. O'zbekiston Respublikasi prezidentligiga nomzodi ko'rsatilgan Mақсуда Ворисованинг saylovoldi dasturi nafaqat yosh ulug' insonlarga, balki yoshlarga ham manzur kelmoqda. Saylovoldi dasturida xalqchil, xalqqa ma'qul bo'ladigan, yoshlarga ma'qul bo'ladigan g'oyalar ilgari surilayotgan, albatta bu yoshlarni ham qiziqtirmoqda. Tadbirda so'zga chiqqanlar nomzodning saylov oldi dasturidagi ustuvor yo'nalishlarga to'xtalib o'tdilar. Shuningdek, saylovchilarni prezidentlikka nomzod Mақсуда Ворисованинга ovoz berishga chaqirishdi. Meni eng quvontirgan taraf shunda bo'ldiki, stipendiyalar miqdorini belgilash. Hozirgi kunda ko'p talabalar ijarada yashashadi. Turar joylarga muhtoj talabalarni qulay yashash sharoitlari bilan ta'minlash va kitoblarning Braille alfabosi asosida ham chop etilishi va xarid qilinishi, eksklyuziv ta'limni rivojlantirish, shu sohada faoliyat ko'rsatayotgan o'qituvchilarga imtiyoz taqdim etilishi belgilandi. Bu albatta barcha talabalarni quvontiradi. Shu kuni Abu Ali ibn Sino nomidagi jamoat salomatligi texnikumida Xalq demokratik partiyasi viloyat kengashi tashabbusi bilan mening birinchi saylovim mavzusida talabalar va partiya faollari ishtirokida davra suhbati ham bo'lib o'tdi. Muloqot chog'ida yoshlarning saylovlarda faol ishtirokini ta'minlash yuzasidan amalga oshirilayotgan ishlar, shuningdek ularning saylovga doir bilimlarini oshirish bo'yicha zarur ma'lumotlar berib o'tildi. Men shu yil 21 yoshga to'laman va ilk bor saylovda ishtirok etaman. 24 oktyabrda men ham o'zimga munosib deb bilgan nomzodga ovoz beraman. Aytish lozimki, targ'ibot va tashviqot tadbirlari vohamiz bo'ylab davom etmoqda.